Oylar pari paykari, yeru osmon gavhari, 30 kuni oltindan yozilgan haq daftari. Assalom shoh Ramazon, qadr kechasi pinhon, 11 oyga xon sulton, sarvari moh Ramazon. Baytul izzat oshyon bu, Qur'on tushgan osmon bu, dunyo nuri Muhammad Alloh bergan unvon bu. Farishta yerga ko'chgan, yulduz uchmay tong otgan, nur o'rniga ko'klardan quyosh oltin zar sochgan. Qadr kecha qadr ter, sabr birla ajr ter, ibodatga aylanib o'zni yaratganga ber. Jannat bo'lar charog'on, zanjirga tushar shayton, Xudo suygan bandaga qadr tun bo'lar ayon. Assalom shoh Ramazon, qadr kechasi pinhon, 11 oyga xon sulton, sarvar moh Ramazon. Yaqin ulug' Arafa, Alloh bersin baraka, senga bo'lsin shirinjon, sadoidan sadoga.